Bizlar arslonu sherimiz bizlar
qashqadaryoliklar zo'rlarning zo'rimiz bizlar haqiqiy bo'rimiz bizlar aslon u sherimiz bizlar Bular hammani qo'lidan kelmaydi Oybekjon otamizga Alloh umrining barakasini beraversin Mana hammamiz yetib keldik hozir bir to'da san'atkorlar kelyapti sizlarga yaxshi kayfiyat bo'ladi mikrofon yaxshi ishlayaptimi o'shalarga hammaga hozir bitta talab bo'ldi davlating bordan aytib beramiz va ochib yurasizlar keyin shohidan ko'ramiz hozir mana O'zbekiston xalq artisti Mahmud Namozov akamiz tashrif beryapti keyin Mirina Matmusayeva degan qizimiz bor yo'lda marhamat tashrifchilarimiz sizlar uchun Salaming olmaydi divanlar ham